1950-yil 3-yanvarda Belgradda tug'ilgan Vesna Vulovich Beatles guruhi muxlisligi tufayli Londonga til o'rganish uchun borganida sayohatni naqadar yaxshi ko'rishini anglab yetdi. Uning hayotidagi burilish nuqtasi deb hisoblashimiz mumkin bo'lgan bu qarorida Londonga bo'lgan muhabbati ta'sir ko'rsatgandi. Belgradga qaytgach, Yugoslaviya aviakompaniyasida styuardessa bo'lib ishlaydigan dugonasi bilan uchrashib, uning Londonda tunashini eshitgach, men ham styuardessa bo'lishim kerak deb o'yladi. Shu tarzda u har oyda bir marta Londonga borishi mumkin edi. 1971-yilda u hozirda Air Serbia nomi bilan tanilgan Yugoslaviyaning milliy aviakompaniyasi JT Airwaysga ishga kirish uchun suhbatga kirdi. Qon bosimi doimo past bo'lganligi sababli tibbiy ko'rikdan o'tishi dargumon edi. Ammo uning mehnati, xohishi hamma tomonidan sezilib, ishga qabul qilindi. Ichkariga kirishdan oldin u qon bosimini ko'taradi deb bir necha chashka qahva ichib olgan edi. Ishga boshlaganidan atigi 8 oy o'tgach, 1972-yil 26-yanvarda u keyinchalik Sovet qahramoni bo'lishiga olib keladigan dahshatli voqeani boshdan kechirdi. McDonnell Douglas DC-9 samolyoti JT Airways 367-reys uchun Stokgolmdan Kopengagenga, keyin Zagrebga, keyin esa Belgradga uchish kerak edi. Ilgari samolyotlarning uch masofasi qisqa bo'lganligi sababli yoqilg'i olish uchun yo'l ustidagi boshqa shaharlarga texnik qo'nish amalga oshirilardi. Parvoz ekipajining vazifasi tugallangan bo'lsa, boshqa ekipaj kelib samolyotni qabul qilib olardi. Vulovich Shvetsiyada ekipaj almashinuvi paytida uchuvchi va ikkinchi uchuvchi bilan birga parvoz ekipajiga kiritilgan 3 ta bort kuzatuvchidan biri edi. Uning ushbu parvozga tayinlanishi bir chalkashlik natijasi edi. Ekipaj va marshrutni rejalashtirish bilan mas'ul xodim uni Vesna ismli boshqa hamkasbi bilan adashtirib yubordi. Biroq Vulovich o'sha kecha Daniya poytaxtini ko'rishni va Sheraton mehmonxonasida uxlashni xohlagani uchun indamadi va jimgina parvozga qo'shildi. 23 yo'lovchi va 5 ekipaj a'zosi bilan Kopengagendan havoga ko'tarilgandan taxminan 45 daqiqa o'tgach, samolyot kuchli portlashdan so'ng Chexiyaning Srpska Kamelitsa qishlog'iga quladi. Vulovich halokatdan omon qolishga muvaffaq bo'lgan yagona kishi edi. Vesna Vulovich samolyot 33,000 fit, ya'ni 10,000 metr balandlikda portlaganda samolyotning orqa qismida edi. O'rindig'ida emasdi. Portlashdan so'ng trolley deb ataluvchi ichimlik va yegulik tarqatishda foydalanadigan aravacha uni samolyotning ajralib ketgan dumiga yopishtirib qo'ydi va xavfsizlik kamari vazifasini bajardi. Bu voqeada u parashyutsiz eng balanddan qulash rekordini yangilagan holda tirik qoldi. 1985-yilda u Ginnesning rekordlar kitobiga rasman kiritildi. 33,330 fit, ya'ni 10,160 metrlik ushbu rekord bugungi kunda hali ham buzilmagan. Vulovichning qichqirig'i o'sha qishloqda yashovchi va Ikkinchi jahon urushi davrida Germaniya armiyasida shifokor bo'lgan Bruno Honkega uni qutqarishga imkon berdi. Honke Vulovichni kasalxonaga yetkazgunga qadar yordam berdi. U roppa rosa 27 kun komada yotdi. Uning deyarli barcha suyaklari, jumladan bosh suyagi, qovurg'alari, oyoqlari va tos suyagi singandi. Beligacha butunlay falaj bo'lib qolgandi. Shifokorlar uning kabinadagi past bosim va o'zining past qon bosimi tufayli omon qolganini aniqlashdi. Boshqacha qilib aytganda, uning styuardessa bo'lishiga deyarli to'sqinlik qilgan past qon bosimi uning omon qolishiga imkon berdi. Vesna uzoq davom etgan davolanish jarayonidan keyin sog'ayib ketdi. U voqeadan 10 oy o'tib yurish qobiliyatini tikladi. U bir nechta og'ir operatsiyalarni o'tkazdi. 16 oydan ortiq davom etgan davolanishdan so'ng u umrbod oqsoqlik va doimiy ravishda qiyshaygan umurtqa pog'onasi bilan hayotiga qaytdi. Yillar davomida halokat haqida hech narsa eslamaganini, faqat samolyotga chiqish va kasalxonada uyg'onish lahzalarini eslashini aytdi. U Yugoslaviyaning kommunist rahbari Josip Tito tomonidan mukofotlandi va milliy qahramon deb e'lon qilindi. Serb xalq qo'shiqchisi Miroslav Ilich uning nomiga Vesna Styuardessa qo'shig'ini yozdi. Rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, bu fojiali hodisaga sabab xorvatiyalik terroristlar tomonidan samolyotga joylashtirilgan bomba. Baxtsiz hodisadan bir kun o'tib, xorvatiyalik bir kishi Shvetsiyaning Kvalposting gazetasiga qo'ng'iroq qilib, samolyotga bomba qo'ygan kishi o'zi ekanligini aytgan. Chexoslovakiya fuqaro aviatsiyasi ma'muriyati ham portfel ichiga joylashtirilgan bombani tasdiqlagan. O'sha paytda xorvatlar Yugoslaviya harbiy va fuqarolik xodimlariga qarshi 100 dan ortiq teraktlar uyushtirgandi. Shuningdek, omon qolgan Vesnaga qarshi yana bir hujum bo'lish ehtimoliga qarshi shifoxona uzoq vaqt kuzatuv ostida tutilgan. Vesna boshdan kechirgan bu dahshatli travma uning samolyotga chiqishiga to'sqinlik qilmadi.
vazifasini davom ettirish uchun ariza topshirdi. Biroq endi u Sovet ittifoqida taniqli shaxs edi. Bu holatda o'z ishiga qaytishi, doimo o'sha dahshatli halokatni esga solib, yo'lovchilarni qo'rqitishi va aviakompaniyaning obro'siga putur yetkazishi mumkin edi. Shu sababli arizasi rad etildi va unga aviakompaniyada ofis vazifasi berildi. Ulovichning aytishicha, u baxtsiz hodisa haqida o'ylaganida omon qolgani uchun og'ir aybdorlik his qilib yig'lagan, ammo bu travma bilan kurashish uchun terapiya olishdan bosh tortgan. U o'zining yomonlashayotgan psixologiyasi bilan kurashish usuli sifatida dindor pravoslav bo'lishga qaror qilgan. Boshidan kechirgan sinovlari uni optimistik qildi deb hisoblagan. Ishga qaytganidan qariyb 18 yil o'tib, u hamkasblarini Bolqon qassobi sifatida tanilgan serb millatchisi va prezidenti Slobodan Miloshevichga ovoz bermaslikka ko'ndirishga uringani uchun kompaniyadan haydalgan. Vesna Miloshevichga qarshi ko'chalarda bir qancha namoyishlar uyushtirgan, kuchli siyosiy ikonaga aylangan. 1990-yillar davomida hukumatga qarshi namoyishlarda qatnashda davom etgan. 2000-yil oktyabr oyida Miloshevich va Serbiya Sotsialistik partiyasi buldozer inqilobida ag'darilganida Ulovich g'alaba nutq so'zlagan bir qancha mashhur kishilardan biri edi. Belgrad maydonida u Demokratik partiya nomidan saylovoldi tashviqotini olib borgan va Serbiyaga iqtisodiy farovonlik olib kelishiga ishongani uchun Yevropa ittifoqiga kirishini xohlagan. Umrining so'nggi yillarini 3 ta mushugi bilan Belgraddagi xaroba xonadonda 300 yevro oylik nafaqasi bilan o'tkazgan Vesna 2016-yil dekabr oyida do'stlarining qo'ng'iroqlariga javob bermaslikni boshlagan. 23 dekabr kuni uning eshigi buzib kirilgan va Vesnaning jonsiz jasadi topilgan. O'lim sababi oshkor etilmagan, ammo uning do'stlari uning yurak kasalligi bo'lganini va yurak xurujidan vafot etganini aytishgan. Qisqasi, o'lim bilan oramizda faqat ajal bor. Qo'rqoqlik umrimizni uzaytirmagani kabi, jasurlik ham umrimizni qisqartirmaydi. Shunaqa gaplar.